Aka-uka Turg'unovlar faoliyati haqida so'zlamoqchiman sizga. Farg'ona shahridagi ko'p qavatli xonadonlarda yashovchi Abdug'affor va Sherzodbek ko'pdan beri qo'ziqorin yetishtirishni rejalashtirib yurgan edilar. Ammo ularni joy masalasi qiynab kelgan. Sababi ko'p qavatli uyda qo'ziqorin yetishtirib bo'lmaydi. Bundan 1.5 oycha avval onamizga maslahat berib qoldilar. Bolalarim shu qo'ziqorin yetishtirsalar bo'lar ekan, maslahat berdilar. Shundan keyin biz akam bilan bir qiziqdik qo'ziqoringa, internetlardan o'rganib, keyin joy topish muammo bo'lib qoldi o'sha paytlarda qo'ziqoring ekani. Keyin qo'ziqorilar uchun yashab turgan uylarini bir xonasini ajratishni ham rejaga kiritdilar. Biroq qo'ziqorindan chiqadigan hiddan zararlanib qolishlari mumkin. Shunda yaxshi qoya kelib qoldi ularga. Xayolimizga shu podval kelib qoldi. Hech kim ishlatmaydi, qarovsiz qolgan podval edi bu yerlar. Keyin akam bilan bizi yoshlar yetakchilarimiz bilan mahalla faollari bilan kelishib, ulardan ruxsatnoma olib, podvalni tozalashga tushdik. Podvalni tozalab, bir oy avval, 1 oy 10 kun avval biz qo'ziqorinlarni ekib, joyladik. 25 kundan keyin mana hosil berishni boshladi qo'ziqorinlar. Tuproq va chiqindi bilan to'lgan yerto'la tozalanib, saramjo qilindi. 850 ming so'mga sotib olingan qo'ziqorin urug'lari 60 ta qopchaga keldi. 25 kun deganda qo'ziqorin unib chiqdi va iste'molga tayyor. Xaridorlar ham tayin. Boshlanishida 25 kg qo'ziqorin sotildi. Asosan bozordagi salat tayyorlaydigan sotuvchilarga va oddiy iste'molchilarga sotyapmiz. O'zlaringiz ham iste'mol qilib ko'rdingizmi? Albatta, o'zimiz iste'mol qilyapmiz. Har xil o'zini qovurib yoki ovqatga qo'shib yoki bo'lmasa salat qiladigan bo'lsa, masalan menga salat yoqadi. Qo'ziqorinli. Yosh ishbilarmonlar xaridor o'rgatish uchun bozor narxidan arzonroq sotdilar. Hozirda 1 kg qo'ziqorin narxi savdo manzillarida 25 ming so'mni tashkil etadi. Ular esa 20 ming so'mdan xaridorlarga yetkazib berdilar. Bu paytgacha 25 kilodan ko'p sotdik. Shu paytgacha, ya'ni hali bu tugagani emas. Bu endi ikkinchi terim boshlanyapti. Ikkinchi terim deyarli hozir jarayonida, ikkinchi terim olish jarayonidamiz. Abdug'affor va Sherzodbek ham o'quv markazlarida faoliyat olib boradilar. Ingliz tilidan dars beradilar. Qo'ziqorinchilik qo'shimcha daromad. Aytishlariga qaraganda uni parvarishi qiyinchilik tug'dirmaydi. Bu oshiqcha mehnat talab qilmaydigan hisoblanadi qo'ziqorin yetishtirishlik. Qarab turish shart emas, lekin 25 kundan keyin uje chiqishni boshlaganda chiqqan qo'ziqorinlarning ustiga doim suv tepib turishlik talab qiladi. Kunda 2-3 mahal suv sepib turamiz qo'ziqorinlarga. Mahalla fuqarolar yig'ini yerto'ladan unumli foydalanishga ruxsat berdi. Yosh ishbilarmonlar yerto'laning qolgan qismlarini ham tartibga keltirish maqsadida, sababi ular yetishtirayotgan qo'ziqoringa talab bor. Boshlanishiga biz kichkina maydonda qildik, podvalda. Endi kelajakda xudo xolasa kattaroq joylarga, mana shu podvalni oxirigacha biz qo'ziqorin yetishtirishni rejalashtiryapmiz. Biz kelgusida Qo'qondagi konserva zavodi bilan shartnoma asosida qo'ziqorin bilan ta'minlab berishlikni rejalashtirmoqchimiz. Izlangan va imkon topgan yoshlarning rejalari ko'p. Qo'ziqorinning boshqa navlarini ham mana shu yerda yetishtirishni maqsad qilganlar. Muhimi ular o'z-o'zini band qilmoqda.